Assalomu alaykum azizlarim. Sizlar bilan mana shu kamera orqali yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Xabaringiz bor, yaqinda Puls loyihasini boshlagan edik. 7 bosqichdan iborat bo'lgan bu loyiha hozirgi paytda mening faoliyatimda eng kuchli terapevtik kurs hisoblanadi. Bu nima degani? Bu shuni anglatadiki, har bir inson mustaqil ravishda aniq bir mavzular ketma-ketligi va berilgan juda ham kuchli samarali mashqlar, vazifalar, meditatsiyalar orqali mutaxassissiz o'zi mustaqil ravishda o'z ustida ishlash imkoniyatini beradi va qachonlardir uni ongida shakllanib qolgan ustanovkalarni, bolalikdan shakllanib qolgan ustanovkalarni o'zgartirish imkoniyatini beradi. Qayta yozish imkoniyatini beradi. Va bu orqali insonni o'ziga, atrofdagilarga, dunyoga bo'lgan munosabati o'zgaradi. Insonni dunyoqarashi o'zgaradi. Albatta, buni natijasida insonni hayotida juda ham katta o'zgarishlar sodir bo'ladi. Inson o'zini yaxshi, chiroyli hayotga loyiq deya boshlaydi va uni oldiga qo'ygan maqsadlari oson, tez amalga osha boshlaydi. Bundan tashqari albatta ichimizda yillar davomida bizni qiynab keladigan savollaringizga ham javob olish imkoniyati paydo bo'ladi. Umuman o'qish kurslar, ilm olish, o'z ustida ishlash nima uchun kerakligi, ayniqsa mana shu loyihani mohiyati haqida nima beradi bu loyiha, uni mazmuni nimadan iborat, nima uchun men aynan o'qishim kerak, nima uchun men o'z ustimda ishlashim kerak, yoki nimaga shu paytgacha o'qib o'rganganlarim va o'z ustimda ishlaganlarim men kutgan natijani bermadi, yoki nima uchun o'qigan paytimda yaxshiman, qanaqadir o'zimni yengil his qilaman, mana endi hamma narsa o'zgaradi deganimda nima uchun biroz vaqt o'tgandan keyin yana hammasi ortga qaytadi va oldingi holatga tushib qolaman. Mana shu savollaringizga bugungi video orqali sizlarga javob bermoqchiman. Shaxsan o'zim uchun mana shuni anglaganim, tushunganim shunaqa ham katta oydinlik berdiki, shunaqa ham katta yordam berdiki va o'ylaymanki, hozir chin ko'nglimdan, qalbdan qalbga yetkazadigan hozirgi ma'lumotlarim ham sizlarni befarq qoldirmaydi va sizlarda ham yana ham o'qishga, ilm olishga, yuksalishga bo'lgan intilishingiz, shijoatingiz, qat'iyatingizni, irodangizni yana ham mustahkamlaydi degan umiddaman. Demak, boshladik. Tasavvur qiling, yaratganda bir g'oya paydo bo'ldi. Va yaratgan mana shu g'oyani aynan mana shu dunyoda amalga oshirgisi keldi. Amalga oshirish niyati paydo bo'ldi. Hammasi aytaylik qandaydir g'oyadan boshlandi. Bu xudoning bir g'oyasi bo'lgandan keyin unda albatta qandaydir axborot bor va uni quvvati bor. Juda ham kuchli quvvat bor. Axborot va quvvat birlashganda tasavvur qiling bir g'oya paydo bo'ladi. Va bu g'oya ko'zga ko'rinmaydi, lekin u mavjud. Shu o'rinda aytmoqchimanki, agar bizni ko'zimizga nimadir ko'rinmasa, bu yo'q degani emas. Bu g'oyani o'zi bu dunyoda nimadir qila oladimi? Qila olmaydi. Unga bir instrument, ya'ni bir uskunami, bu g'oya amalga oshishi uchun nimadir kerak bo'ladi. Va buning uchun nima deb o'ylaysiz? Eng zarur va muhim bo'lgan narsa nima? Bu tana. Endi menda juda ham bir rassomlik qobiliyati yo'q, lekin taxminan nimadir chizsak bo'ladi. Bu uncha muhim ham emas. Tasavvur qiling, mana shu tana. Chiroyli chiqmasa ham. G'oyani amalga oshirish uchun instrument yaraldi. Bu tana paydo bo'lish uchun, mavjud bo'lish uchun ikki jinsdagi biomaterial tanlandi. Deylik, ikki inson tanlandi. Bu bizning ota-onamiz
qandaydir noyob ilohiy kuchlar ta'sirida, magnetik kuchlar ta'sirida bir-biriga tortildi va ulardan mana shunday chiroyli mukammal tana yaraldi. Bu tananı o'zini mukammal dasturlari bor, ichki dasturlari bor. Tanada DNK bor, bu dasturlar saqlanadigan DNK bor, bir axborot manbai bor, instinktlar bor. Va o'zini funksional vazifalarini bajarish uchun hamma kerakli narsalar bor, mavjud. Albatta, tana g'oyaga mos bo'ladi. Misol uchun aytaylik, g'oya ilm fanda qandaydir ixtiro qilish bo'lgan bo'lsa, o'shanga mos tana yaraladi. O'shanga mos ikkita jins, ikkita inson tanlanadiki, aynan ulardagi axborot ularni tanasidagi millionlab yillar evolyutsiya natijasida mukammallashgan qanaqadir axborotlar mana shu tanani beradi. Aytaylik, agar g'oya sportda, misol uchun qanaqadir rekord qo'yish, qanaqadir insonni jismoniy taraflama yana ham qandaydir qirrasini ochishda bo'lgan bo'lsa, sportmen bo'lish kerak bo'lsa, g'oya sportda qanaqadir rekord o'rnatish kerak bo'lsa, o'shanga mos tana ham beriladi. Aytmoqchimanki, sizni tanangiz aynan g'oyaga mos. Misol uchun men axborot yetkazuvchi yoki aytaylik o'qituvchi bo'lishim kerak bo'lsa, menga 2 metr kuchli oyoq nima kerak bor. Agar meni ishim g'oya model bo'lishim kerak bo'lganda, menda o'shunaqa tana bo'lardi. Menga shunaqa ota-ona tanlanardi. Lekin meni g'oyamga mos tanam ham shunga moslashgan. Shu qatorda aytmoqchimanki, shuning uchun ham hech qachon o'zingizni tanangizni boshqa insonni tanasi bilan solishtirmang. Undan ham nimasi norozi bo'lmang tanangizdan. Chunki tanangizdan norozi bo'lganingizda foydasi yo'q. Uni kimdir tanasi boshqa odamni tanasi bilan solishtirganingizda foydasi yo'q. O'zingizni tanangizdan shablon qanaqadir stereotiplarga odamlar o'ylab topgan normalarga moslashtirishingizga hojat yo'q. Chunki biling, yana bir marta ta'kidlayman, sizni tanangiz amalga oshirilish kerak bo'lgan g'oyaga, vazifaga mos. Tana absolyut alohida bir mexanizm. Biz umuman tanaga aralasha olmaymiz. Biz umuman tanani boshqara olmaymiz. Undagi jarayonlar, undagi ko'zga ko'rinmas jarayonlar shunchalar mukammal qilib yaratilganki, buni hali-haligacha olimlar oxiriga yeta olmaydi, oxirigacha o'rgana olmaydi, tushuntira olmaydi. Va hali ham buni o'rganish bilan ovora. Aytmoqchimanki, biz qon aylanishini, yurak urishini, modda almashuvlarni, hech narsani boshqara olmaymiz. Bular hammasi avtomatik ravishda muhitdan kelib chiqib, holatdan kelib chiqib, iqlimdan kelib chiqib, haroratdan kelib chiqib, millionlab datchiklar, ultrafiolet nurlari, ovozlar, to'lqinlar, hatto bizni ko'zimizga ko'rinmaydigan ming xil omillardan kelib chiqib, faktorlarni hisobga olib, tanada tezkor ravishda mana shunaqa jarayonlar bo'ladi. Va bu jarayonlar tanani o'zini saqlab qolish, instinkt выживания, insonni bir vid sifatida, inson sifatida mana shu tanani saqlab qolish, qanchadir muddatga turib berishga mo'ljallangan. Misol uchun aytaylik, siz nimadir yedingiz, bu ma'noda, aynan mana shu ma'noda tana bizdan ko'ra aqlliroq, donishmandroq. Aytaylik, siz nimadir yedingiz,
o'zingizga zararli bo'ladigan narsani iste'mol qildingiz, siz hatto buni bilmaysiz, lekin tana buni biladi va tezkor ravishda uni yoki bu yoqdan chiqarib yuborishga harakat qiladi. Siz agar ko'ningiz aynisa yoki ichingiz ketsa, siz buni to'xtata olmaysiz. Bu avtomatik ravishda ishlaydi. Yoki aytaylik, tanangizga zid bo'lgan, notanish bo'lgan virus tushdi deylik. Siz bu virusni oldingiz, siz hatto o'ylamaysiz ham, e'tibor ham bermaysiz. Lekin tana tezkor ravishda mana shu virusni virus bilan nimadir qilish uchun immunitet tizimi shunaqa tez ishlaydi-da, haroratni ko'taradi, yoki yurak urishini tezlashtiradi, yoki qon bosimini ko'taradi, nimadir qiladi-da, mana shu virusga qarshi ish boshlaydi. Bu mo'jiza, bu ilohiy mo'jiza. Shuning uchun biz hech bo'lmaganda bunga imkon qadar qulay sharoit yaratib bergan holda, hech bo'lmasa unga xalaqit bermasak ham, mana shu narsa tana uchun sizdan eng yaxshi foyda yordam shu bo'ladi. Hech bo'lmasa tanaga yordam xalaqit qilmang. Misol uchun aytaylik, agar qo'lingizni kesib olsangiz, tana o'zini o'zi tiklab, o'zini o'zi bitqizib, o'zini o'sha mukammal darajasiga, ya'ni uni DNKsida qanday yozilgan bo'lsa, o'sha holatga yetkizib qo'yish qobiliyatiga ega. Tana shunchalar qudratli. Lekin nima uchun aytaylik, qaysidir xastaliklar tuzalmaydi? Chunki biz tanaga xalaqit beramiz. O'zimizning o'y-xayollarimiz bilan, fikrlarimiz bilan, hissiyotlarimiz bilan tanani o'zini o'zi tiklab olishga ruxsat, imkoniyat bermaymiz. Biz tanani charchatamiz, biz tanaga bee'tiborimiz, biz uni qiynaymiz. U bizga signal beradi. Sen hozir dam olishing kerak, sen hozir yotishing kerak. Biz umuman tanani quloq solmaymiz. Undagi jarayonlarni inkor etamiz. Unga u nima iste'mol qilmoqchi, unga nima modda yetishmayapti, u qanaqa rejimga moslashgan, hammani fiziologik o'zini rejimi bor. Kimdir vaqtli turish kerak, kimdir kech turgisi keladi. Kimdir kunduzi bilan kechasi almashib qolgan, kimdirga faol aktiv sport kerak, kimgadir umuman kerak emas sport, unga yoga kerak bo'lishi mumkin. Mana shunaqa omillar mingta, ming xil. Lekin men shu narsani sizga yetkazmoqchimanki, bizni aslida bizani tanaga umuman aloqamiz yo'q. U o'zi mustaqil ishlaydigan mukammal mexanizm. U bizdan da yaxshiroq biladi, yashab qolishi uchun nima kerakligini bizdan ko'ra yaxshiroq biladi. Hatto shunaqa holatni ham kuzatishingiz mumkin. Aytaylik, nimadir kimdir otdi yoki qanaqadir xavf tug'ildi, siz o'ylab o'tirmaysiz uni. Tak, hozir trayektoriyasi mamnaqa sinus, kosinus qilib, hozir mana shu zarba, mana shunaqa burchakda zarba tegadi deb o'ylab ham o'tirmaysiz. Tana avtomatik ravishda reaksiya qiladi. Va bu necha marta sizni qanaqadir noto'g'ri xatti-harakatlaringizdan yoki tashqi dunyodagi tug'ilgan xavfdan necha marta tana sizni asrab qolgan, saqlab qolgan, siz keyin o'ylaysiz. Keyin miya o'ylaydi, ha, hozir mana shunday bo'ldi, hozir xavf tug'ildi. Hatto o'sha xavf o'tib ketgandan keyin qo'rqishni boshlaysiz. Endi qo'rqqaningiz nima kerak? Endi nimadir o'ylaganingiz nima kerak? Tana sizni saqlab qoldi. Mana shunday ajoyib instrument. Ha, haqiqatan tana mana shu g'oyani amalga oshirish uchun, misol uchun bu injener yoki arxitekturni bir g'oyami, qo'l kerak, til kerak, gaplashish kerak, kuch kerak, nimadir yaratish uchun instrument kerak. Mana shunaqa ish quroli qilib Xudoim bizga tanani ato etdi. Endi bu g'oya amalga oshish uchun tanani o'zi kamli qiladi va bizda yana bir ajoyib bir qismimiz borki, uni qanday chizishni ham bilmayman. Misol uchun aytaylik, aqlimiz bor. Taxmin qilinadi, aqlimiz miyada joylashgan deb taxmin qilinadi, lekin buni isbotlab bo'lmaydi. Aqlni joyi yo'q. Misol uchun aytaylik, agar tanani shu o'rtasidan kesib, aqlni joyi qayerda desangiz, uni aqlni joyini ham topa olmaysiz. Taxmin qilamiz, xuddiki miyada, xuddiki neyron to'qimalarida, xuddiki neokorteks, miyamizda neokorteks qismida go'yoki aqlimiz joylashgan deb tasavvur qilaylik, shunday deb hisoblaylik. Xo'p. Aql
tafakkur qilish uchun, o'ylash uchun berilgan, ya'ni bu g'oya, bu shunchaki g'oya, bu shunchaki axborotga ega juda ham kuchli quvvat, lekin u til bilmaydi, u formulalarni bilmaydi, u o'zbek tili, ingliz tilini bilmaydi, u harflarni bilmaydi, u hech narsani bilmaydi. U shunchaki ulkan narsani biladi, haqiqatni biladi, nimaligini biladi, bo'ldi. Lekin mana bu dunyoga tegishli narsalardan xabari yo'q. Shuning uchun albatta shunaqa bir yana bitta ish quroli kerak bo'ladiki, bu g'oyani aynan mana shu dunyoda, aynan qanaqadir kontekstda, qanaqadir mentalitetda, qandaydir madaniyatda, jamiyatda amalga oshirish kerakligi uchun yana bitta instrument kerak bo'ladi. Va bu juda ham bu ham endi tanadan ham kuchli, tana bilan birgalikda albatta aqlni, tafakkurni tanadan ajratib bo'lmaydi. U ham o'zini funksional juda ham keng imkoniyatlarga ega, bizga axborotni saqlab qolish imkoniyati berilgan, g'oya, hisob, tahlil, analiz, sintez, prognoz qila olish, baholash, yaxshi yomonga ajratish, qanaqadir o'pitga ega bo'lish, kechirilgan o'pitlardan xulosalar chiqarish, tasavvur qilish, yo'q narsalarni o'ylab topish, hisob-kitob, baholash, minglab jarayonlar bor, hattoki hozirgi paytda olimlar hal oxirgacha o'rganmagan qobiliyatlar ham bor. Mana shunaqa ajoyib, noyob, tanadan ming-ming barobar kuchli qanaqadir operatsion sistema bor, qanaqadir miyada shunaqa kuchli dasturlar borki, ular ham aynan ular yordamida mana shu g'oya, mana shu dunyoda namoyon bo'lish kerak edi. Ko'rinmas narsa bir ko'rinar narsaga aylanish kerak edi. Axborot jismga aylanish kerak edi. Maktab qurilish kerak edi. Internet o'ylab topilish kerak edi. Elektromobillar o'ylab topilish kerak edi. Yangi modellar yaratilish kerak edi. San'at asarlari mana shu aqlimiz aslida aqlimiz ijod qilish uchun xizmat qilish kerak edi. Aslida va mana shu ijod mahsulini tana orqali, qo'l orqali, til orqali, oyog'imiz orqali amalga oshirib berishimiz kerak edi. Aslida shunday demoqchiman, biling, aslida sizni keling mana shuni qalb deb nomlasak bo'ladi. Qalb, tana, va aql. Aql, qalb, tana. Mana shu tizim birgalikda joy-joyda o'z o'rnida ishlaganida edi, hech qanday muammo bo'lmas edi. Mani qalb insonim kim? Qaysi ish maniki? Man bu dunyoda mani qalb kasbim qanaqa? Man bu dunyoda nima qilishim kerak edi? Biling, bu javoblar hammasi sizda bor. Siz bu dunyoga yaraldingizmi? Demak, siz shu dunyoga keraksiz. Demak, siz orqali Xudoim nimadir dunyoda yaratmoqchi. Demak, siz uni xizmatida. Aslida hammasi joyida. Aslida hammasi mukammal va hamma narsa o'z ma'nosiga, o'z o'rniga ega. Lekin ming afsus, nima uchundir? Qandaydir sabablarga ko'ra biz o'zimizni unutamiz. Mana buni o'zligim desa ham nomlasak, atasak bo'ladi. O'zligingga qayt, o'zligingni bil degani mana o'zligim, tasavvur qiling, bu sizni oliy vazifangiz. Bu sizning qalbingiz, o'zligim degani har bir insonning qalbini o'zini naqshi bor. Ya'ni har bir insonga qandaydir ichki qobiliyat, iqtidor berilganki, bu narsa sizni yo'naltiradi. Bu sizni nimagadir intiltiradi. Misol uchun siz xohlasangiz ham vrach bo'la olmaysiz-ku, misol uchun qiziqmaysiz o'sha narsaga, lekin nima uchundir dizaynerlikka tortadi.
Mana shu har birimizni ichimizdan so'z bilan, gap bilan tushuntirib bo'lmaydigan intilishlarimiz bu qalb intilishidir. Va biling, agar siz nimagadir qiziqsangiz, nimagadir intilsangiz, bu uchun sizda barcha imkoniyat mujassam. Agar siz nimagadir qiziqdingizmi? Agar siz ich-ichingizdan qandaydir tushunarsiz kuchni inkor eta olmaysizmi? Nimanidir xohlaysizmi? Biling, demak, bu uchun sizda hamma imkoniyat bor. Buning uchun sizda hamma resurs bor. Buning uchun sizda hamma sharoit bor. Siz aynan shu narsani amalga oshirish uchun balkim shu dunyoga kelgandirsiz. Lekin muammo shundaki, nima uchundir men buni unutganman. Men nima uchun kelganimni bilmayman. Nima uchundir men noroziman, nima uchundir menga yoqmaydi, qilgan ishim ham yoqmaydi, ko'rinishim ham yoqmaydi. Nima uchundir men o'zimni vazifamni mayli bilarman. Ayrimlarda muammo bilmayman. Nima xohlashimni bilmayman, nimaga qiziqishimni bilmayman. Bilmaslikning iloji yo'q. Bu bor, lekin u yashirin, ko'milgan, yanchilgan, bosilgan, u namoyon bo'lmagan. Mayli bildingiz ham, nima uchun amalga oshira olmayman? Nimaga men butunlay boshqa narsalar bilan og'oraman? Qachon qilaman bu narsani? Qachon men o'zimni ichimdagi narsani, kuchni, qobiliyatni namoyon qilaman? Go'yoki buni iloji yo'q, go'yoki buni amalga oshirish juda ham murakkab. Nimadir sodir bo'lganda mana shu aslida mukammal hisoblangan tizim nima uchundir ishdan chiqqan va o'zini boricha namoyon eta olmaydi. Va siz mana shu dunyoda xuddiki o'z o'rningizni yo'qotgandiksiz. Xafasiz, doim nimanidir qidirasiz, lekin topa olmaysiz. Oldingizga maqsadli qo'yasiz, birdaniga erisha olmayman deb o'ylaysiz. O'zingizni to'xtatasiz. Go'yoki kimlardir doim xalaqit beradi, to'sqinlik qiladi. Go'yoki, misol uchun aytaylik, men Amerikada tug'ilganimda boshqacha bo'lardi. Menda imkoniyat bo'lardi. Go'yoki o'g'il bola bo'lib tug'ilganimda iloji bo'lardi. Qiz bolaman, iloji yo'q. Go'yoki meni ota-onam boshidan meni qo'llab-quvvatlaganda boshqacha bo'lardi. Biling, bular barchasi bahona. Bular barchasi shunchaki sizni aqlingiz mana buni unutganligi uchun terib taxla berayotgan bahonalar. Amalga oshira olmaganligi uchun nimadir tushuntirib berish kerak-ku aqlimiz. O'zbekistonda tug'ildingizmi? Demak, O'zbekistonda amalga oshish kerak o'sha narsa. Agar siz AQShda tug'ilishingiz kerak bo'lganda, o'sha yerda nimadir yaratishingiz kerak bo'lganda, siz o'sha yerda bo'lgan bo'lardingiz. Agar siz o'g'il bola bo'lishingiz kerak bo'lsa, o'g'il bola bo'lib tug'ilardingiz, sizga shunaqa tana berilgan bo'lardi. Biling, sizda hozir ham aslida hammasi joyida. Biling, kim bo'lib tug'ilishingiz, qayerda tug'ilishingiz, qaysi ota-onada tug'ilishingiz. Biling, bular hammasi joy-joyida. Agar siz hozir mana shu axborotni 60 yoshda yoki 70 yoshda eshitayotgan bo'lsangiz, nimaga men oldinroq bu narsani bilmadim deyotgan bo'lsangiz, biling, bu ham joyida. Yoki nimaga men uyda o'tirib qoldim, men 3 ta 4 ta bolam dunyoga keltirdim, men o'zimga vaqt ajratmadim deyotgan bo'lsangiz, biling, u ham hammasi joyida. Yoki men o'qiy olmadim, men institutga kirmadim, menda imkoniyat bo'lmadi, men qishloqda tug'ilganman, men farqi yo'q. Biling, umuman farqi yo'q. Va asta-sekin shu narsani tushunib yetasizki, hammasi joyida. Sizni tug'ilishingiz ham, kim bo'lishingiz, qanday holatdaligingiz, hozir ham, hatto hozir ham hammasi joyida. Hammasi joyida. Va men sizga buni imkon qadar isbotlab berishga, imkon qadar tushuntirib berishga harakat qilaman. Demak, eng asosiy savolga qaytamiz. Nimaga hammasi joyida bo'lsa, nimaga hammasi o'z o'rnida bo'lsa,
Nimaga men noroziman? Nimaga men baxtsizman? Nimaga men o'zimga kerakssiz bo'lgan narsalarga, vaziyatlarga o'ralashib qolaman? Nimaga meni o'zimdan ko'nglim to'lmaydi? Qachon men o'z g'oyamni unutdim? Mani g'oyam nimada? Mani bu dunyodagi vazifam nimada? Mani o'rnim qayerda? Mana shular haqida gaplashamiz. Azizlarim, men sizlarga bu videoni qayta-qayta ko'rishni tavsiya qilaman. Chunki bir martada aqlingizga buni qabul qilish qiyin bo'lishi mumkin. Tavsiya qilardimki, bir marta ko'rdingizmi? 2-3 kundan keyin yoki bir haftadan keyin qaytadan ko'ring. Siz bir haftadan keyin butunlay boshqa inson bo'lasiz. Misol uchun hozir bu videoni bitta emotsional holatda ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin. Va siz o'sha holatingizga mos axborotlarni olasiz. Imkon qadar 2-3 kundan keyin yoki bir haftadan keyin butunlay boshqa holatda, tinch holatda, xotirjam holatda bir vaqt ajratib, yana qaytadan xuddi shu videoni ko'rsangiz, uni butunlay boshqacha qabul qilasiz va go'yoki nimaga men buni eshitmadim, yoki yana ham yangi narsalarni o'zingiz uchun kashf etasiz. Shaxsan o'zim mana shu ma'lumotlardan mazza qilganim uchun, o'zimni ko'nglimga taskin bergani uchun va o'zimni hayotimda shijoat, quvvat, ilhomlanish kuchayganligi uchun bular bilan sizlar, bu axborotlar bilan sizlar bilan ham bo'lishgim keldi. Demak, biz shu narsada to'xtadikki, xo'p, hammasi joyida bo'lsa, mani ota-onam, aynan shu ota-ona, shu ayol va erkak, ularni menga bergan tarbiyasi, mani yashagan holatim, mani bolaligim hammasi joyida bo'lsa va hammasi mani g'oyamga, mani bu dunyoimdagi vazifamga mos bo'lsa, unda muammo nimaga, nimada? Nimaga men o'zimni qiynayman? Mana shu narsalarni sekin, imkon qadar qadam-baqadam tushuntirib berishga harakat qilaman. Qarang, hamma gap nimada? Nima uchun biz o'zimizni unutganmiz? Qachon biz o'zimizni unutdik? Qachon biz o'zligimizdan uzoqlashdik? Va qachon aql o'yinlariga, mana bu dunyoni o'yinlariga kirishib ketdik? Bunga sabablar nima? Asta-sekin tushunib olishga harakat qiling. Qarang. Mana g'oya bor edi. U bor, u hozir ham bor. U hech qayerga yo'qolmagan. Umuman bu hech qayerga yo'qoladigan narsa emas. U hamisha mavjud. Va aql haqida gaplashdik. Bola dunyoga keldi. Bola o'zini men mukammalman deb o'ylaydi. Haqiqatan bolada hech qanday muammo yo'q. Haqiqatan u xudoni qismligini, u qayerdan kelganini hammasini biladi va hammasini eslaydi. Va bola o'ylaydiki, menda umuman hech qanaqa muammo yo'q. Men tanlanganman va men uni elchisiman. Uni qandaydir g'oyasini yoki amalga oshirishga kelganman, mana o'zimni vazifam bor. Bola qandaydir muhitga tushadi. Xuddi o'zga sayyoraga tushib qoladi. U butunlay boshqa joydan kelgan, mana shu sayyoraga tushib qoladi. Va tushunadiki, bu yerda hammasi u o'ylaganday emas ekan. Bu yerda hammasi sal boshqacharoq ekan. Barchasi tanani azobi bilan, tanani qiyinchiligi bilan boshlaydi. Tasavvur qiling, cheksiz ummonga o'xshagan qalb, cheksiz quvvatga ega, o'zini mukammal hisoblagan qalb tanaga joylanadi. Nima uchundir u tanaga biriktiriladi. Qandaydir tana unga biriktiriladi. Va birinchi chegara, birinchi erkinmaslik, erkin bo'la olmaslik mana shu tanadagi jarayonlar bilan bog'liq. Va bola mana shu tanaga moslashib olish uchun ham qancha vaqt kerak bo'ladi. 1.5-2 yoshgacha va eng og'ir adaptatsion moslashuv davri hisoblanadi. Undan keyin sal-sal 2-3 yosh, 5 yoshgacha bola, uzog'i 5 yoshgacha bola men ancha-muncha tanasini boshqarishni o'rganib oladi. Harorat, issiq-sovuq, uni qorni och qolishi, qorni och qolishi qanaqadir og'riq bilan bog'liqligi, nafas olish, ichaklarni boshqarish,
ichidagisini yetkaza olmaslik mana shu asta sekin bolaga ojizlik hissini bera boshlaydi va mana shu ojizlik hissi sekin sekin miyani eng birinchi qatlamlarida muhrlanishni boshlaydi. Agar bolaga qulay sharoitlar yaratilgan bo'lsa, agar ona xotirjam bo'lsa, bolaga himoya hissini bera olsa, uni bag'riga bossa, bola och qolgan paytda emsa, ona suti bilan oziqlansa, atrof tinch bo'lsa, in tasavvur qiling ona qorinda qanaqa harorat bo'lgan, bir xil harorat, bir xil yorug'lik, bir xil sukunat, tinchlikda o'sgan bola mana bu dunyoga chiqqandan keyin shunaqa keskin o'zgarishlarga tur berish kerak bo'ladi, moslashish kerak bo'ladi. Va aytmoqchimanki, bola uchun eng chiroyli, eng qulay sharoit jimlik, past ovozda gapirish, yumshoq, issiq bo'lishi, qorni to'yishi, mana shu narsalar qilinganda ham bola adaptatsiyadan o'tishi kerak bo'ladi. Shu idealni sharoit qilganda ham bola juda ham ko'p qiyinchiliklardan o'tadi. Chunki ichaklarining faoliyati, hamma narsalar, o'pkani faoliyati butunlay hamma narsalar joy-joyiga tushib olguncha o'zi qanaqa qiyinchiliklardan bola o'tadi va tushunadiki, bu dunyoda ha o'zimas ekan, bu dunyoda mana shu qiyinchiliklar bor ekan, azob bor ekan, men xohlaganday emas ekan va mana shu men xohlaganday bo'lmas ekan, ojiz ekanman, ichimdagini eta olmasam, och qoldim deya olmasam, sovqatdim deya olmasam, namlik yoqmayapti deya olmasam, mana shu ojizlik, kuchsizlik asta-sekin birinchi o'sha tanani xatti-harakatlari bilan, tanadagi funksional jarayonlar bilan bog'liq bo'ladi. Lekin bu ham aslida kerak, keyinchalik baribir shu dunyoda yashaymiz va mana shu sharoitlarga moslashishimiz uchun o'sha boshidagi adaptatsion davr kerak bo'ladi. Aytmoqchimanki, bu ham joyida, lekin bolaga o'shanda yaxshi sharoit yaratilsa, bola o'zini xotirjam his qiladi. Bo'ldi. Yonimda odam bor ekan, menga yordamlashadi, meni himoyachim bor, meni farishtam bor, u meni biladi, u meni tashab qo'ymaydi, u menga oyoqqa turgunimcha, sal bu dunyoni tushunmagunimcha yordam beradi degan his paydo bo'ladi va u o'zini tinch, xotirjam his qiladi, xavfsiz his qiladi. Va bu bola uchun kelajakda mana shu inson uchun aynan o'sha g'oyasini amalga oshirish uchun eng birinchi omil hisoblanadi. Eng birinchi bir ijobiy sabab bo'ladi. Ijobiy turtki bo'ladi. Insonni barkamol rivojlanishi uchun. Endi o'zi shundoq ham bola tanani o'rganayotgan paytida tanadagi jarayonlardan shundoq ham qiynalib o'tayotganda ming afsuski, ayrim oilalar, ayrim ota-onalar ilmsizligi sababli, anglamasligi, tushunmasligi sababli va o'zini ichidagi mingta dardi, mingta muammosi, sharoitini moslashtira olmaganligi sababli, hammasi ilmsizligi sababli o'sha shundoq ham qiyin bo'lgan adaptatsion jarayonlarni battarlashtirib og'irlashtirib, qiyinlashtirib, bolada qandaydir o'zi haqida salbiy tushunchalar, salbiy hissiyotlar shakllanishiga turtki bo'ladi. Misol uchun, bu hattoki ona qornida ham boshlanishi mumkin. Bizaga o'g'il kerak edi. Tasavvur qiling, homila qiz bola onani xayolida o'g'il, menga o'g'il kerak, men xuddiki medal olishim kerak, sertifikat olishim kerak, nimandir zo'rligimni tasdiqlashim kerak, men ham o'g'il tug'a olaman deb kimgadir isbotlashim kerak, ming xil yoki gap eshitmasligim uchun, erimdan kalta yemasligim uchun mingta odam o'ylab olgan narsalar deb o'g'il kutgani sari mana shu xavotir qon orqali qondagi tarkibni qonni tarkibini o'zgartirib, axborot bolaga yetib boradi va bola tushunadiki, meni qabul qilmayapti. Men mana shundayligimcha ularga kerak emas ekanman. Men qiz bolaman, men hozir ularni xursand qila olmayman. Men ularni orzu-umidlarini amalga oshira olmayman. Men yomonman. Asta-sekin mana shu narsa sekin fundamenti tayyorlab boradi. Bola dunyoga keladi.
ona xafa, ona bolani rad etadi, bag'riga bosolmaydi. Bola kelganidan xursand emas, onadan shunaqa salbiy quvvat taraladi. Bola buni his qiladi, bola hozircha gap so'zlarni tushunmaydi, lekin onadan taralayotgan quvvatni, vibratsiyani his qiladi va men kerak emasman deb asta-sekin tushuna boshlaydi. Men yomonman, men yomon ekanman va bu hissiyot o'z tasdiqini topaveradi, topadi. Keyin bola 1.5-2 yoshdan keyin sekin o'sha gaplarni tushunishni boshlagandan keyin qattanam tug'dim, aday o'g'il xolaganida sanar radomda qiz bolaligini eshitib, adang kelmagan, adang 3 kun ichgan, u olib chiqmagan, o'g'il tug'ilsang bo'lardi, yana qiz, mana shunaqa narsalar ustiga ustak ketma-ket endi bular nafaqat hissiyot, nafaqat bir tushuntirib bo'lmas his tuyg'u sifatida, balki tushunchalar. Bizni aqlimiz mazmuni tushunchalardan iborat. Mana shu tushunchalarga asoslanamiz. Bizni dunyo qarashimizni, bizni munosabatimizni tushunchalar belgilaydi. Agar men bu narsani yomon desam, meni munosabatim yomon bo'ladi. Biling, meni nimagadir tashqi dunyoni obyektlariga, xuddi shunday o'zimga ham bo'lgan munosabatimni tushunchalarim belgilab beradi. Bu tushunchalar 2 yoshdan boshlab 6 yoshgacha miyani assotsiativniy zonalari bir nechta 3ta zonasida asta-sekin taxlanishi boshlaydi va bola men yomonman deb o'ylaydi. Yoki bola men keraksizman deb o'ylaydi. Yoki bola men xunukman deb o'ylaydi. Men chiroyli emasman. Har bir onani aytgan gapi, har bitta onani shunchaki aytgan gapi emas, hissiyot bilan aytgan gapi, emotsiya qo'shib aytgan gapi bolaga shunaqa zarba bo'ladiki va har qanday kuchli hissiyot bilan yetkazilgan tushuncha bolani miyasida muhrlanadi. Tasavvur qiling, har bir tushunchalar, har bir fikrlar bu xuddiki g'ishtlar, bir-biriga quriladigan g'ishtlar. G'ishtlarning orasidagi sement, rastvor ularni mustahkam ushlaydigan modda, deylik, bu hissiyot. Shuning uchun biz kuchli hissiyot bilan kechirilgan vaziyatlarni yaxshilab muhrlab, yaxshilab eslab qolamiz va haqiqatan bu miyada sekin-sekin muhrlana boshlaydi, hujayralar darajasida. Agar kimgadir mana shu jarayonlar qiziq bo'lsa, neyrofiziologiya fani aynan mana shu jarayonlarni chuqur o'rganadi va tahlil qiladi. Lekin hozir gap u haqida emas. Hozir gap shundaki, bola qandaydir vaziyatlarga tushib, 7 yoshgacha tushgan har bitta vaziyati, kechirgan har bitta kechirmalari, eshitgan har bir so'zi, ko'rgan har bir holati, his qilgani barchasi miyada muhrlanadi. Va ko'pincha afsuski ko'p holatlarda bu muhrlangan narsalar salbiy. Ijobiylari ham bo'lgan, lekin ular kam bo'lganligi uchun, ularga urg'u berilmaganligi uchun. Misol uchun aytaylik, bola yaxshi o'tirganida, jim o'tirganida yoki nima bilandir shug'ullanganida unga hech kim e'tibor bermaydi. Uni hech kim rag'batlantirmaydi, unga ijobiy hissiyot berilmaydi. Maqtalmaydi. Lekin bola nimandir tushirib yuborsa, san yomonsan deyiladi. Aytaylik, bola bu dunyoni bilmaydi, qonunlarni bilmaydi, yerni tortish kuchi qonunni bilmaydi va u sekin stolni chetida turgan piyolani yoki vazani yoki nimandir idishi sekin itarib ko'radi. Bola bilish kerak, bu pastga tushib ketadimi, balki uchib ketar. Agar har qanday narsa qirrali joydan siljisa, balki uchib ketar. Bola eksperimentator bo'ladi, bola har xil tadqiqotlar o'tkazgisi keladi. Eksperimentlar qilgisi keladi, bolada qiziquvchanlik bor. Va hozir mana shu joyda ota-onalarga bir aytmoqchi edimki, iltimos, bolada qiziquvchanlikni o'ldirib qo'ymang. Mana shu narsani so'ndirmang, chunki aynan shu kelajakda uni Allohni topishga, unga yetishishga katta kuch beradi.
undan ko'p oldin soha, qanaqadir nimadir faoliyatda ijodkor bo'lishiga turtki bo'ladi qiziquvchanlik. Va asta-sekin xudoga yetishiga yordam beradi. Va bola qiziqqanligi uchun o'sha piyolani yo kosani stoli chetidan itarib ko'radi. Albatta piyola kosa pastga tushib ketadi va u sinadi. Lekin bola buni qilib ko'rish kerak edi, bola tushunish kerak edi. Bu bola buni o'pit sifatida, tajriba sifatida muhrlab qo'yish kerak edi aqliga va keyinchalik aqli o'sha g'oyani amalga oshirish uchun xizmat qilish kerak edi. Bizni aql mazmunimiz nima bilandir to'lish kerak edi-ku. Kara-kara bilan, sonlar bilan, harflar bilan va mana shunday tajribalar bilan. Lekin ona bunga qanday reaksiya qiladi? Shunchaki eksperiment qilib ko'rmoqchi bo'lgan bolaga ona tushuntirishi o'rniga, qara bolam, har qanday narsa pastga tushib ketadi. Va bo'linib ketgan, singan narsa birlashmaydi yoki birlashsa izi qoladi, oldingiday bo'lmaydi deb bolaga qo'shimcha axborot berganida hammasi joyida bo'lardi. Lekin ming afsuski, ona o'zini o'sha paytda nimandir o'ylab olgan payti, jahli chiqqan payti, eridan, qaynonasidan norozi bo'lgan payti bu singan piyola unga oxirgi tomchi bo'ladi va qo'l ketib qolganini yoki baqirib yuborganini misol uchun palakatsan. Nima? Ishkal, bir narsa. Qo'ling qiyshiq, og'zing teshik. Ming xil haqoratli so'zlar bilan bolaga shunaqa kuchli quvvat bilan, kuch bilan, emotsiya bilan shu narsani bolani miyasiga joylaydi. Bola dahshatga tushadi, bola zirillab ketadi. Aziz ota-onalar, ayrim holatda o'zimiz nima qilayotganimizni kuzata olmaymiz, boshqara olmay qolamiz va bir xil holatlarda bolaga shunaqa udar, shunaqa zarba beriladiki, bola turgan joyida siyib qo'yishi mumkin. Tasavvur qiling, qanaqa og'riq bu, qanaqa zarba bo'lganki, bola hatto shunaqa tana qo'yib yuboradi, bola siyib qo'yadi. Yoki nimaga bir lahzada, bir soniyada bola sarg' kasal bo'lib qoladi. Yoki nimaga qanaqa qilib bola duduqlanib qolishi mumkin. Qarang, tana shunaqa shok holatiga, shunaqa stressga tushadiki, birdaniga qaysidir jarayon spazm bo'lib, kuchli stress natijasida qotib qoladi. Zamakat qilib qoladi, sim-simga tegmay qoladi yoki simlar uzilib ketadi. Albatta keyin uni afsuslanadi, keyin bolani davolaydi, doktorga olib boradi. Nima foyda bundan? Keyin afsuslanganingizdan nima foyda? Bolani davolaganingizdan nima foyda? Bola siyg'oq bo'lib qoldi, bola duduqlanib qoldi, bola qo'rqoq bo'lib qoldi. Nima foyda bundan keyin? Lekin shunaqa jarayonlar bor. Hatto buni misol uchun aytaylik, ona ataylab qilmasa ham, tashqi dunyoda bola shunaqa zarba olishi mumkin. Oilada bo'lmasa ham, misol uchun aytaylik, tepadan yiqilib tushadi yoki bir cho'kib ketay deydi. Har xil holatlar bor. U kumayli, u tabiiy, uni oldini bo'lmaydi. Oldini olib bo'lmaydi. Bu hayot. Lekin biz kattalar ozgina bo'lsa ham nima qilayotganimiz, nima deyotganimiz. Ayrim onalar emizayotgan paytida baqirib turadi, emizayotgan paytda nafratlanadi kimdandir. Ayrim onalar bolani qo'liga ushlab urishadi, bolani qo'liga ushlab baqiradi, kaltaklaydi kimdir. Biling, yoningizdagi mana shu bolachada hozir hamma narsa shakllanayotgan paytda, u xuddi gubkaga o'xshab hamma narsani so'rib olayotgan paytida unga nima berayotganingizga ahamiyatli bo'ling. Ozgina bo'lsa ham, 5%ga bo'lsa ham, 10%lik bo'lsa ham, o'zingizni o'sha paytda to'xtata oling, o'sha paytda uyg'ona oling va men ishonamanki, mana shu videodan keyin sizning bolalaringizga bo'lgan munosabatingiz o'zgaradi. Siz sal bo'lsa ham uyg'onasiz, sal bo'lsa ham ongli bo'lasiz. Sal bo'lsa ham o'zingizni xatti-harakatingizni, ovozingizni, toningizni, gaplaringizni kuzatishni boshlaysiz. Hech bo'lmasa kuzating bu narsalarni. Eng achinarlisi shundaki, mana shunday ota-onani tarbiyasi, munosabati, muhit, bola tushib qolgan joy, uni atrofidagi kattalar, kattalarni bolaga bo'lgan munosabati, o'zaro munosabati mana shulardan kelib chiqib, bolada nomukammallik g'oyasi paydo bo'ladi.
nomukammallik g'oyasi, ya'ni men yomonman. Bularni barchasini aybdorlik hissi deb nomlasak ham bo'ladi. Men yaxshi emasman, farqi yo'q. Nimada aybdorsan? Umuman farqi yo'q. Epla olmading, konfetni yeb qo'yding, siyib qo'yding, yolg'on gapirding, ahmoqlik qilding. Bir eslab ko'ring. Tupoysan, Land Rover, lallaygan, shalpaygan, mana shunaqa. Hozir mana bu so'zlarni takrorlashimga, ta'kidlashimga ham hojat yo'q. Hammamiz shunaqa chiroyli bolalikda o'sganmizki, hammamizda bu so'zlar, eshitgan gaplarimiz shunda ro'yxat hammasi bor. Va biling, hammasi miyada bor. Miya hech qaysi gapni qoldirmagan, miya hammasini saqlab qo'ygan, miya bu kerak bo'ladi deb o'ylagan. Miyaning funksiyasi shunday edi aslida, boshida hamma axborotlarni ovolaman, dunyoni tushunaman va men bu yerda o'sha nimandir yarata olaman deganligi uchun hamma narsani oladi. Yaxshi, yomon farqi yo'q. Biling, ko'zingiz ochilgandan beri boshlab, birinchi nafasingizdan boshlab hamma narsa ko'rganingiz, kechirganingiz, eshitganingiz barchasi miyada mavjud. Barchasi joylangan. Demak, misol uchun hatto aytaylik, ota-ona ona kasal bo'lib qoldi, banitsaga tushib qoldi, bola chaqaloq qolib ketdi yoki ona ishga chiqib ketdi, bolaga nyanka qaradi yoki buvi qaradi, farqi yo'q. O'shanda misol uchun bola men kerak emasman deb yozib qo'yishi mumkin. Men kerak emasman, meni yaxshi ko'rmaydi, men yolg'izman. Yoki bolani sharmanda qilgan bo'lsangiz, uyaltirgan bo'lsangiz, men uyatsizman, men rasvoman, men iflosman. Mana shunaqa ming xil narsani yozib oladi. Endi ko'pincha mana shu minuslar ahamiyatli, ta'sirli, chunki og'riqli bo'lgan o'sha. O'shaning uchun mana shular eslab qolingan, mana shular bizning hayotimizga ta'sir etadi. Aynan mana shu minuslar, aynan o'zimizga qaratilgan gaplarga biz ishonib qolganligimiz uchun aynan mana shu fikrlar, shu ustanovkalar o'zligimizni unutishimizga sabab bo'ladi. Va bola asta-sekin, asta-sekin, asta-sekin men zo'rman, men yaxshiman, men Xudoni elchisiman, men mukammalman degan narsani sekin, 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 sekin unuta boshlaydi. Va o'zini men molman, sen molsan, sen kimsan, sen odam bo'lmaysan, sen traktorchi bo'lasan, seni qaynonang haydavoradi. Mana shunaqa narsalar qop ketadi ichimizda. Va e'tibor berayotgan bo'lsangiz, g'oyani ustida mana shunaqa tushunchalar asta-sekin, asta-sekin shakllana boshlanadi. Va mana shu shakllangan g'oyalar, fikrlar, o'zimiz haqimizdagi fikrlar bizni shaxsimizni belgilaydi. Qandaydir shaxs paydo bo'ladi. Nafaqat minuslar, hozir tushuntirib beraman. Mana shu minuslardan kelib chiqib, mana shu og'riqdan biling, har biri bu og'riq. Это боль. Har bitta minus, har bitta aybdorlik hissi, nomukammallik g'oyasi deb yozib qo'yaman. Hamma narsaga sabab o'zi mana shu narsa. Mana shu og'riq, ichidagi og'riq, mana shu yara, mana shu o'zim haqimdagi tushuncha. Bu mani ichimda, mani ong ostimda, hatto siz buni eslolmasligingiz ham mumkin. Bu minus bo'lgandan keyin, bu yomon bo'lgandan keyin, mani onam o'zidan yaratgan, o'zidan tuqqan farishtam, sen iflossan degan bo'lsa, aman unga ishonmasdan kimga ishonaman? Agar o'zi yaratgan İnson endi bola onani xudo deb biladi. U meni yaratdi deb o'ylaydi. Agar meni xudoyim, menga sen iflossan, senga ishonch yo'q, sen meni uyaltirding desa, aman boshqalardan nimani kutishim mumkin? U meni biladi-ku. U meni u taniydi-ku meni.
Boshqalar ku mani bilmas, u biladi mani. Va bola shuning uchun ham onani gapiga, otani gapiga ishonib qoladi. Ha, men shunaqa ekanman deydi. Bu yomon bo'lsa, buni ko'rsatish kerak emas. Buni berkitish kerak. Demak, onaga bu yoqmaydi va men onaga yaxshi bo'lib berishim kerak. Buni aksini qilib berishim kerak. O'shanda go'yoki ona mendan xursand bo'ladi, o'shanda u mendan rozi bo'ladi va meni o'zidan uzoqlashtirmaydi. Bolani biologik instinkti, biologik tug'ma ihtiyoji, ya'ni o'zini saqlab qolish ihtiyoji, instinkt выживания bolaga mana shu plus o'rniga sekin minusni ustiga plusni sekin-sekin yaratishga undaydi. Agar men onam xohlaganday bo'lsam, agar men uni rozi qilsam, u meni o'zidan itarmaydi. U meni o'zidan uzoqlashtirmaydi va men o'lib qolmayman. Men yashashim mumkin. Sekin-sekin soat sayin, vaqt, kun, hafta, oy, yil asta-sekin men har bitta minusimni plus bilan yopishga, berkitishga harakat qilaman. Mana shu minus pluslar o'yini ketma-ketligi meni shaxsimni belgilab beradi. Mana siz o'z ismingizni aytganingizda, masalan, Nargiz deganda yoki Lola deganda yoki o'z ismingizni aytsangiz, qandaydir shaxs gavdalanadi. Bola shaxsini shakllantirib boradi. Shaxs bu meni belgilaydigan bir tizim. Bu xuddiki qatlam-qatlam slayonli pirogga o'xshaydi. Qavat-qavat kechirganlarim, o'rganganlarim nimandirdan qo'rqdim yoki nimandir kechirdim, qanaqadir og'rig'ini kechirdim, uni yopish uchun, uni berkitish uchun, uni boshqa his qilmaslik uchun qandaydir qaror qabul qildim. Ha, demak, men mana bunday bo'lishim kerak. Agar meni onam san tam chaqqonmassan, imirsiliysan, lapashangsan degan bo'lsa, men chaqqon bo'lib beraman. Men o'zimni chaqqondek ko'rsataman. Agar meni tashqi ko'rinishimga gap tekkan bo'lsa, men chiroyli bo'lib beraman. Men chiroyli bo'lishim kerak. Agar menga sen ko'p gapirasan desa, men jim bo'lishim kerak. Agar men keraksizman deb tushunib qolgan bo'lsam, men kerakligimni isbotlayman. Men hamma narsani qilib beraman. Men siz uchun idealni bo'laman. Qarang, aslida tagida o'zi idealni bo'lgan inson zo'rligini isbotlashga harakat qiladi. U bunga majbur bo'ladi. Bo'lmasa yashab qola olmas edi. Bo'lmasa kunda kalta yerdi. Aytmoqchimanki, bu tabiiy jarayon. Hozir meni gaplarimdan o'z ota-onangizni yoki yashagan muhitingizni ayblash, qoralash, norozi bo'lishga hojat yo'q, bundan foyda yo'q. Shunchaki shunday bo'lgan. Va men deganimda mana shu og'riqlar va niqoblardan, himoya niqoblardan tashkil topgan, xulosalarimdan tashkil topgan shaxs namoyon bo'ladi. Bu shaxs jamiyatda o'zini rolini o'ynashni boshlaydi. No, lekin bu siz emas-ku. Bu vaziyatlar o'sha paytdagi muhit taqozo qilgan, yaralishiga majbur bo'lgan. O'zim haqimdagi bir odatiy xulqatvor, fe'latvor, o'zim haqimdagi o'ylab olgan narsa, bu shunchaki o'zim haqimdagi o'ylab olgan narsa. Va eng qizig'i mana shu shaxs endi men mana bunday yashayman deb umumiy qaror qabul qiladi. Sizda hali mana shu video oxiriga yetmasdan shunaqa savol, shunaqa narsalar hozir ko'tarilishi mumkinki, ha, haqiqatan shunday, bu bilan nima qilaman? Bu bilan nima qilaman? Biling, barchasining yechimi bor. Barchasini yo'li bor hal qilishni. Aynan Puls loyihasi mana shunga xizmat qiladi. Aynan Puls loyihasi mana shuni yechimini beradi. Lekin siz bu loyiha, bu bilimlar nima uchun kerakligini birinchi tushunib olishingiz kerak. Anglashingiz kerak. Demak, shaxs bu men o'zim haqimda o'ylab olgan, yig'ib olgan narsam. Bu
qaror qabul qilgan, men mana bunday odam bo'laman, men mana bunday yashayman, men mana buni qilaman. Barcha qarorlari og'riqlardan kelib chiqqan va shuning uchun ham soxta. Aslida bu men emasman. Mana bu soxta bo'lganligi uchun munosabatlarim soxta, chunki munosabatga ikkita shaxs kirishadi. Munosabatlarim soxta, ishxonam soxta, ishimni yoqtirmayman. Gap so'zim soxta, sevgim soxta, sog'lig'im soxta, butun hayotim soxta. Shuning uchun ham sizni ich-ichingizda qandaydir kuch qiynaydi, yuzaga chiqishi istaydi, lekin mana bu kuchli bo'lganligi uchun, mana bu mustahkam o'z isbotini topgani uchun bu bunga yo'l qo'ymaydi. Yo'l qo'ya olmaydi go'yoki. Chunki biz qachonlardir kichkinaligimizda qanday yashashimizni qaror qabul qilib bo'lganmiz. Qanday odam bo'lishimizni qaror qabul qilib bo'lganmiz. Bizga kichkinaligimizdan nima yaxshi, nima yomon, odam qanaqa bo'lish kerak, qanaqa yashash kerak, sen mana shunaqa odam bo'lasan, odam mana shunaqa bo'lish kerak deb o'sha yashagan muhitimiz o'zidan kelib chiqib, o'zini shaxsidan kelib chiqib, o'zini og'rig'idan, dardidan, o'zini tushunchalaridan kelib chiqib qandaydir qadriyatlar tizimini bizga joylagan. Ya'ni qadriyatlar tizimi men uchun nima muhim? Kim uchundir oila muhim, kim uchundir yaxshi kelin bo'lish muhim, kim uchundir karyera muhim, kim uchundir nomer 1 birinchi bo'lish, yetakchi bo'lish muhim, kim uchundir boy bo'lish, davlat bo'lish muhim, kim uchundir obro' muhim. Bular barchasi mana bu shaxsga muhim. Va bu shaxs men mana bunday, mana bunday, mana bunday bo'laman degani barchasi og'riqdan kelib chiqadi. Barchasi nimanidir yopish uchun, kompensatsiya qilish uchun, o'sha og'riqni yana his qilmaslik uchun kelib chiqadi. Va bizning butun umrimiz, butun hayotimiz nimalarnidir isbotlashga sarflanadi. Butun kuch-quvvatimiz shunga sarflanadi. Men yaxshiman, men yaxshiman, men aqlliman, men chiroyliman, men omadliman, men muvaffaqiyatliman. Men eplay olaman, men uddalay olaman, men kuchliman, men chiday olaman. Butun hayotimiz, tasavvur qiling, butun umrimiz yaxshiligimizni isbotlashga sarflanadi. G'oya qayerda qoldi? Qanday vazifa? Qani u buyurgan narsa? U qayerda qoldi? U mana shu minuslarni tagida, niqoblarni tagida bosilib, bosilib, bosilib qop ketadi. Ayrim insonlarning kuchi yetadi buni namoyon qilishga, ulguradi umrining oxirigacha. Ayrim insonlar shunday o'tib ham ketaveradi. Balkim bunda ham sabab ma'no bordir. Balkim siz hozir mana shu videoni bekorga eshitmayotgandirsiz. Mana shu videoni ham hamma ham ko'rmaydi-ku. Mana shu axborotni ham eshitish hammaga ham nasib qilmaydi-ku. Balkim sizga mana shu bilimlarni hozir olayotganingiz bekorga emasdir. Balkim nasib qilgandir. Balkim ichingizda qandaydir ulkan kuch, potensial borligini sezayotgandirsiz. Balkim Xudodan so'ragandirsiz. O'zimni yo'limni ko'rsat, o'zimga o'zimni ko'rsat. Boshqacha yashashni xohlayman. Men boshqacha yashay olaman. Balkim shunday niyat qilgandirsiz va niyatingizga yarasha savol paydo bo'lishi bilan javob kelayotgandir. Bilmadim. Har birimiz, har biringiz o'zingizga yarasha xulosalarni chiqarib oling. Men esa davom etaman. Eng qizig'i endi boshlanadi. Demak, mana shu minus pluslar meni shaxsimni belgilaydi. Meni o'zimni bo'lgan munosabatimni va meni hayotiy ssenariyimni belgilaydi. Men qanaqa ssenariy bo'yicha yashayman va meni hayotim qanday bo'lishi kerak va meni hayotim oxirida qanday yakun topish kerak deb aql o'zicha o'ylab oladi. Mana bu jarayonlar aqlda kechayotgan jarayonlardir. Biz bu dunyoda bitta o'zimiz yashamaymiz. Biz jamiyatda insonlarning orasida yashovchi odamlar bilan yashaydigan mavjudot bo'lib moslashganmiz. Shunga
shuning uchun yaralganmiz, chunki o'sha biz ixtiro qiladigan g'oyalarimiz, amalga oshiradigan narsalarimiz ham bitta o'zimiz bilan emas, ko'pchilik bilan bo'ladi. Aytmoqchimanki, bizning atrofimizda bu hozircha faqat o'zimiz haqimizda edi. Shaxs degani aytgancha men ni belgilab beradi. Man mashaq odamman. Man qilishim kerak. Man mas'ulman. Man javob beraman. Man paydo bo'ladi. Shaxs bu man degani. Faqat man emasman bu dunyoda va atrofimda boshqa insonlar bor. Man qanaqadir sotsialniy o'yinlar jamiyatdagi qanaqadir o'yinlarimni ijro etishim kerak, qanaqadir rollarni ijro etishim kerak. Mana shu man har xil rollardan tashkil topgan. Ona roli, do'st roli, mutaxassis roli, ayol roli, rafiqa va hokazo qanaqadir rollarni ijro etishim kerak va bu o'yinda kamida 2ta odam qatnashadi, bo'lmasa juda ham ko'plab insonlar qatnashadi. Eng qizig'i men o'zimni hayotimga o'zimga mos insonlarni tortib olaman. Albatta, hamma biladi buni. Mana shu inson senga mos, mana bu odam seni aks ettiradi. Bo'lmasa seni hayotingda uchramasdi. Ha, haqiqatan psixologlar va ko'plab hozir odamlar, kitoblar buni ta'kidlashadi. Lekin qanaqa, nima uchun aynan shu insonni? Qanaqa qilib u meni aks ettiradi? Buni ko'pincha ko'pchilik mohiyatini tagini tushuna olmaydi. Qarang, men o'zimni hayotimga shunday insonni taklif qilaman. Mani minusimni isbotlab beradigan, mani minusimni tasdiqlab beradigan insonni taklif qilaman. Demak, qarang, bu mani ichimda minusim bor. Men uni tan ola olmayman, chunki men uni bekitganman, uni ko'rsatish kerak emas. Buni ko'rsatish yomon deb menga aytilgan. Jahl qilish yomon, ko'p gapirish yomon va hokazo. Bu minusni men bekitganman. Va eng qizig'i mana shu minusni bekitib turishim uchun menga juda ham ko'p quvvat sarflanadi. Bu ko'tarilib ketmasligi uchun u vaqt-vaqti bilan ko'tarilib ketadi. Lekin men uni bosishim uchun yana juda ham ko'p kuch-quvvat sarflayman, chunki u namoyon bo'lish kerak emas. Men bildirib qo'yishim kerak emas. Eng qizig'i plusga ham kuch-quvvat sarflanadi. Men agar minusni bekitsam, men niqob ushashim kerak. Asosan insonning quvvati og'riqni bosishga va niqobni ushlashga, niqobni ushlab turishga sarflanadi. Shuning uchun ham hozirgi paytda eng katta muammo quvvatsizlik muammosi. Ertalab tura olmayman, surunkali charchoq, xroniczkaya ustalost, surunkali charchoq, men doim charchagan holdaman. Uxlolmayman, sog'lommasman, pulim yo'q. Seva olmayman, munosabat qura olmayman, g'oyalarni, bir narsalarni ixtiro eta olmayman, chunki bunga quvvat kerak. Sog'lom bo'lish uchun, katta pul topish uchun, sevish uchun, kayfiyat zo'r bo'lish uchun, qanaqadir sohada yuqori cho'qqilarga erishish uchun quvvat kerak. Savol: nimaga meni quvvatim yo'q? Nimaga men har doim g'amginman? Nimaga meni tanam og'ir? Nimaga men har doim charchayman? Nimaga menga hech narsa yoqmaydi? Quvvatim qani? Meni quvvatim qandaydir og'riqni bosishga va niqobni ushlashga sarflanadi. Aslida meni ichimda esingizda bo'lsa g'oyani yozganimda juda ham ulkan quvvat manbai bor. Lekin nimaga men undan foydalana olmayman? Qayerga sarflanadi o'sha quvvat? Barchasi og'riqlarni yopishga va niqoblar bilan o'zimni jamiyatda o'zimni o'rnimni o'zimni ushlab turishimga, shaxsimni ushlab turishimga sarflanadi. Aytmoqchimanki, ikkalasi ham soxta. Chunki agar sizni, misol uchun onangiz mazasi bo'lmay balnitsaga yotgan bo'lsa yoki o'zini onasiga, buvisiga, sizni buvingizga tashab ketishga majbur bo'lgan bo'lsa, bu siz keraksiz degani emas. Yoki jahl ustida nimadir deborgan bo'lsa, bu haqiqat emas. Shunchaki o'sha paytda onangizning kayfiyati bo'lmagan. Lekin buni bola haqiqat deb olgandi. Hamma gap shunda. Bu ham soxta. Albatta maska ham soxta. Niqob ham soxta. Ikkalasi ham soxta. Shuning uchun xatti-harakatlarimiz,
fe'l-atvorimiz, qilayotgan ishlarimiz, kechirayotgan hayotimiz ham soxta. Shuning uchun ko'nglimiz to'lmaydi o'zimizda. Va men hayotimga qaysidir insonni tortganimda nima uchun shuncha odam turib, men aynan shu inson bilan munosabatga kirishaman? Nimaga aynan shu odam meni qiynaydi? Savol. Chunki men o'z hayotimga, meni minusimga mos, men o'zim haqimda o'ylab olgan salbiy xulosamga mos odamni taklif qilaman. Men o'zimdan shunday quvvat taratamanki, albatta bu ongsiz ravishda, hech kim buni ataylab qilmaydi, lekin bu bor. Men o'zimdan shunaqa axborot, quvvat taratamanki, iltimos, menga kereksizligimni tasdiqlab bering. Iltimos, meni yana bir marta o'zimni yolg'iz his qilishimga sharoit yaratib bering. U aytadi, "Xo'p. Bo'pti." Va undan mana shunday xatti-harakat qaytadi. Tasavvur qiling. Mana bu insonning xatti-harakati, uni menga bo'lgan munosabati menga mos. Mani ichimdagi minusimga, o'zimni aybdorlik hissimga, o'zim haqimda o'ylab olgan salbiy fikrimga mos. Bu nimada namoyon bo'ladi? Misol uchun aytaylik, xiyonatda. Iltimos, shunday qiling, men o'zimni yolg'iz his qilay. Iltimos, shunday qiling, men o'zimni iflosday his qilay. Iltimos, shunday qiling, men o'zimni yerdek, keraksizdek, hech kimdek, ojizdek his qilay. Paradoks, ahmoqona hayot. Ahmoqona iltimos, lekin bu bor. Mandan shunaqa to'lqin taraladiki, ongsiz ravishda. Mana shu inson uni his qiladi va shunchaki amalga oshiraveradi. Yoki xiyonat bilan, xiyonat qilganida men o'zimni keraksizdek his qilaman. Yoki kamsitganida, yoki kaltaklaganida, men tasavvur qiling, kaltak. Mana ko'p ayollar turmush o'rtog'im menga qo'l ko'taradi deydi. Nimaga? Shuncha qilsam, shuncha yaxshi ayol bo'lsam, uyda o'tirsam, butun jonimni fido qilgan bo'lsam, tur desa tursam, o'tir desa o'tirsam, hamma aytganini qilsam, nimaga menga qo'l ko'taradi, kaltaklaydi? Nimaga? Chunki siz mana plus. Bu sizning xatti-harakatingiz. Mana plus bu xatti-harakat. Xatti-harakat isbotlashga xatti-harakat. Mani plusim, men yaxshiligimni isbotlayman. Men chaqqonligimni isbotlayman. Men yaxshi ona, yaxshi kelin, yaxshi rafiqa, yaxshi ayol, yaxshi qiz, yaxshi farzand, oqila farzand isbotlayman. Men qancha isbotlashga harakat qilmay, nimaga buni munosabati bunday? O'ylab ko'ring, haqiqatan ham bizani eng og'ritadigan, eng qiynaydigan masala ham shunday emasmi? Nimaga bu insonni menga qilayotgan xatti-harakati menga zid, menga mos emas. Axir men yaxshiman-ku, axir men shuncha qildim-ku, nimaga o'shanga yarasha ololmayman? Nimaga men teskarisini olaman? Nimaga men aksini olaman? Biling, u sizni berkitgan narsangizga mos, isbotingizga emas, chiroyliligingizga, xatti-harakatingizga emas, berkitgan og'rig'ingizga mos. Shu ma'noda aytiladiki, bizni atrofimizdagi insonlar bizni aks etadi deb. Lekin biling, bizni atrofimizdagi insonlar bizni minus tomonimizni aks etadi. O'zimiz haqimizda o'ylab olgan, qachondir arzimagan bitta konfet deb, arzimagan bitta singan piyola deb o'ylab olgan narsamizni aks etadi. Ular boshqacha qila olmaydi. Savol tug'iladi, nima u ideal deymidi? Ha, u yaxshi edi. Aslida u normal edi, unda muammo yo'q. Men uni shunday o'yinga taklif qildim. Men uni shunday o'yinga taklif qildim. Mani ichimdagi g'oya, fikr tasdiqlanishi uchun. Yana bir bora o'z isbotini topishi uchun. Shuning uchun aytamiz, biluvdim o'zi ishonch yo'qligini. Biluvdim o'zi
bir narsaligini. Biluvdim o'zi kerak emasligimni. Biluvdim. E'tibor bering. Agar sizni hozir hayotingizda kimdir qiynayotgan bo'lsa, kim bilandir kelisha olmayotgan bo'lsangiz va uni xatti-harakati natijasida siz o'zingizni kimdek his qildingiz? O'zingizga savol bering. Siz hozirgi muammoingizda o'zingizni kimdek his qilyapsiz? Ana shu narsa sizda berkitilgan. Hozir videoni pauzaga bosib, ko'zingizni yuming-da o'zingizga shu savolga javob bering. Haqqoniy javob bering. Ezilganingizda, xo'rlanganingizda, kamsitilganingizda, kaltaklanganingizda yoki umuman farqi yo'q qanaqadir muammoda hozir sizni qiynab turgan muammo bor. O'shanda siz o'zingizni qanday his qilyapsiz? Kimdek his qilyapsiz? Kim degan odam bo'ldingiz? Shuncha xatti-harakatlaringizga qaramasdan biling, bu sizni ichingizda bor. Faqat buni juda ham chuqur ko'mgansiz, buni bosgansiz, buni belkitgansiz, balkim esla olmaysizdir ham. Va toki siz mana shu narsadan xalos bo'lmas ekansiz, bu o'yinlar tugamaydi. Bitta inson bilan mana bu o'yinda o'ynaymiz. İkinci inson bilan boshqa o'yinda o'ynayman. Misol uchun rahbarim bilan yoki qaynonam bilan. Mana bu aql o'yinlari deb nomlanadi. Va mana shu o'yinlarga o'ralashib biz asl g'oya, asl ma'no bu dunyoga kelishimizni asl sababi nima edi? Men kimman aslida? Men aslida kimman? Mana shu narsalarni unutib qo'yamiz. Bilaman, juda ham ko'p sizni shu savol qiynaydi. Juda ham og'ir vaziyatlarga tushganingizda shu savol qiynaydi. Men kimman? Nimaga men mana shu narsaga loyiqman? Nimaga men baxtli bo'la olmayman? Nimaga meni ishim o'xshamaydi? Nimaga men bir xil vaziyatga o'ralashib qolaman? Nimaga meni ko'nglim to'lmaydi o'zimdan? Tushunarli nimaga? Chunki hamma narsaga sabab siz o'zingizni. Nimadadir aybladingiz. Siz o'zingizni aybdor his qilasiz. Siz men yomonman, nomukammalman deb o'ylab qoldingiz. Tasavvur qiling, butun umr, butun hayot, butun quvvat bo'yiga g'oyani amalga oshirish uchun berilgan aql mana shunaqa bema'ni, befoyda o'yinlarga sarflanadi. Aql nimanidir ixtiro qilish o'rniga, ijod qilishni o'rniga o'qib, o'rganib, ilm olib, o'zidan keyin mana shu narsa nimadir qoldirib ketishi o'rniga aql nimaga bunday dedi, nima haqqi bor, nimaga unday menga qaradi, meni bilmadi, mana shunaqa narsalar bilan ovora. Shunchaki ovora, shunchaki aqlingizga siz shunaqa o'zingiz bilmagan holda buyruq, topshiriq berdingiz. Mana shu bilan ovora bo'lib qoldi. Mana shu o'yinlar tufayli, mana shu minuslar tufayli o'zligimizni unutamiz, o'zligimizdan uzoqlashamiz, adashib ketamiz va juda ham ko'p holatlarda oldimizga qo'ygan maqsadlarimiz ham shuning uchun soxta, asli o'zimizniki emas. Shuning uchun ham ular juda ham ko'p quvvat talab qiladi, qiyinchilik bilan erishamiz. Erishganimizdan keyin xursandchilik bermaydi. 5-10 minut xursand bo'lamiz, yana ko'nglimiz to'lmaydi. Doimiy norozichilik, norozichilik, norozichilik yoki yana mamnunlik yo'q, to'ymaydi, aql to'ymaydi, yana deydi. Nima uchun? Chunki oldingizga qo'yayotgan maqsadlaringiz hammasi og'riqni yopish uchun, kompensatsiya qilish uchun, yana mana shu og'riqni his qilmaslik uchun. Zo'rligingizni isbotlash uchun, kuchliligingizni isbotlash uchun agar men direktor bo'lsam, men ota-onamga mana farzandingiz tayinli. U zo'r, u yaxshiligini isbotlayman. Qo'ni-qo'shnimga isbotlayman, turmush o'rtog'imga isbotlayman, mahallaga isbotlayman, ota-onamga isbotlayman, kimgadir nimandir isbotlayman. Shuning uchun ham doim o'zimni kim bilandir solishtiraman. Doim atrofdagilarimga qarayman. Undan o'tib ketdimmi, qop ketmadimmi, undan yaxshimanmi
Shuning uchun men har doim rag'batlantirishga muhtojman. Menga sen yaxshisan deyish kerak. Mani hamma xatti-harakatim meni zo'r deyla, meni maqtaydi, meni yaxshi deyla. Mana shunga qaratilgan. O'zingizga savol bering, agar siz hozir qilayotgan ishingiz hech kimga kerak bo'lmasa, misol uchun hech kim maqtamasa, hech kim sizga e'tibor bermasa, shu ishingizni qilasizmi? Davom ettirasizmi? Ko'pincha yo'q. Agar chuqurroq o'ylab ko'rsangiz, agar o'zingizni aldamasangiz, o'zingiz bilan haqqoniy bo'la olsangiz, sizni butun umr davomida qilgan ishlaringiz hammasi yaxshiligingizni isbotlanish uchun bo'lgan. Va bundan qutula olmaysiz ham, bundan chiqib keta olmaysiz. Ayrim insonlar to'yib ketganidan, kalta yeyib, yeyib, hayotni zarbalaridan charchab ketganidan bo'lmayman yaxshi deydi. Endi jim bo'lmayman, endi men baqiraman, endi men gapiraman deydi. Go'yoki endi men yaxshi bo'lmayman deb qaror qabul qiladi. Bundan nima foyda? Xo'p, endi yuziga gapiradigan bo'lsiz, endi qasdma-qasd qiladigan bo'lsiz, endi jim turmas ekansiz. Bundan nima foyda? Minus bor. Zanjiri ushlaydigan narsa turibdi joyida. Siz bu holatda ham baribir baxtli bo'la olmaysiz-ku. Baribir ko'yningiz, qalbingiz taskin topmaydi-ku. Chunki minus bor. Asosiy savol. Nima qilish kerak? Ha, tushundim. Ha, hozir butun hayotim, butun umrim meni ko'z oldimdan o'tdi. Ha, hozir bolaligim ko'z oldimdan o'tdi. Nima qilish kerak? Minuslardan xalos bo'lish kerak. Chunki bu yolg'on. Siz haqingizda ota-onangiz aytgan gaplar barchasi yolg'on. Mana shuni anglab yetishingiz kerak, lekin miya qachonlardir 5-6 yoshida muhrlagan narsasi bo'yicha yashaydi. Miya hozir ham sen 5-6 yoshda san deb o'ylaydi va sizni o'sha og'riqdan himoya qilishga harakat qiladi. Harakat qilishingizga majbur qiladi, undaydi. Toki siz mana shu ichki og'riqlardan xalos bo'lmas ekansiz, hayotingizda hech narsa o'zgarmaydi. 1000 harakat qiling, 10 tishda ishlamaysizmi? 10 marta turmushga chiqmaysizmi? Agar siz ichingizda men yomonman, men aybdorman degan fikrlardan, shunchaki miyada muhrlanib qolgan tushunchalardan xalos bo'lmas ekansiz, shunaqa dastur, shunaqa ustanovka, shunaqa virusdan o'z miyangiz, ongingizni mazmunini tozalamas ekansiz, hech narsa bo'lmaydi hayotda. Shuning uchun mana shu videoni eshitayotganingiz bekorga emasdir. To'xtang, o'ylab ko'ring, tahlil qiling va aslida kimman degan savolni o'zingizga berishni boshlang hech bo'lmasa. Va bunga sizga Puls loyihasi yordam beradi. Nima uchun doim o'qing, o'qing, o'qing deyman. Har doim, har bitta videoda, har bitta treningimda o'qinglar deyman. Ayollar, o'qinglar, iltimos, bilim olinglar, ilmli bo'linglar. Nima ma'noda? Qaysi ma'noda aytaman? Aslida kimligingizni biling degan ma'noda aytaman. Biling kimligingizni. Shuning uchun ham Rumiyni bir ajoyib gaplari bor. YouTube kanalimizda shu video ham bor. Aslida Alloh insonni qimmatbaho bir mato qilib yaratdi, lekin inson o'zini eski bo'zga yamoq qildi deb bekorga aytishmagan. Bu mana shu o'zini anglagan insonlar, uyg'ongan insonlar, g'oyasiga qaytgan insonlar bo'lgan hamisha, hozir ham bor. Va mana shu insonlar tushunganidan keyin, dunyoni o'yinlarini tushungandan keyin bergan xulosalari va bular bizga yordam berishi kerak. Puls loyihasi asli ichingizga, o'sha bolaligingizga, ichki dasturlaringizga nazar solishingizga yordam beradi. Aniqlashga yordam beradi. Biling, buni aniqlashni nima minuslar bor mani ichimda, nimalar muhrlanib qolgan mani ichimda. Biling, bularga barchasiga javob bor va eng qizig'i yechim ham bor. Agar shu paytgacha gapirgan bergan ma'lumotlarim sizni tushkun holatga tushirib qo'ygan bo'lsa, o'ylantirib qo'ygan bo'lsa, xafa bo'lib ketayotgan bo'lsangiz, eng xursandchilik tarafi shundaki, yaxshi yangiligim shundaki, buni bartaraf etishni, o'zgartirishni
iloji bor. Xudoga shukr, buni iloji bor. Hozir shunaqa bilimlar bor, imkoniyatlar bor. Bu shunchaki programma, buni shunchaki qayta yozsa bo'ladi. Xuddi telefoningizga prilojeniyalarni obnovit qilgandek, Windows obnovit qilgandek, yangilangandek, xuddi shunday aqlingizni mazmunini yangilanishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'ladigan, samarali bo'ladigan dastur va prilojeniyalarni yuklab olishingiz mumkin. Agar sizning ichingizda boylik prilojeniyasi, boy bo'lish prilojeniyasi bo'lmasa, agar ichingizda haqiqiy sevgi, samimiy munosabatlar prilojeniyasi bo'lmasa, buni qanday amalga oshirish mumkin? Miya shunchaki buni sizga qilib bera olmaydi. Albatta gapiradigan gap ko'p, albatta hozir sizda mingta savol tug'ildi. Hammasini hozir bera olmayman. Imkon qadar yetarlisini qabul qila oladiganingizni, hazm qila oladiganingizni imkon qadar yetkazishga harakat qildim. Va barchangizni Puls loyihasiga taklif qilaman. Puls 1-da aybdorlik hissi va soxta hayot haqida. Puls 2-da bolalikda olingan travmalar haqida va ularni aniqlab, niqoblarni aniqlab, ulardan xalos bo'lish haqida. Puls 3-da nasl-nasabingizdan, ajdod avloddan o'tgan, ona qornida shakllangan dasturlarni qayta yozish haqida. Puls 4-da 2-dan 7 yoshgacha bo'lgan erta dasturlash haqida. Puls 5-da ularni bosqichlarining ranglari bor. 5-da bog'liqliklar haqida insonlar bilan mana bog'lanib qolganmiz. Intuitiv bog'liqliklar haqida. Puls 6-da subshaxsiyatlar haqida. İçimde kimler yaşaydı? İçimde kimler gapiradi? İçimde qanday qarama-qarshilik bor? Kimler bahslashadi? Mana shu haqida. Va puls 7 ruhiy yuksalish haqida. Asliyatimizga qaytishimiz haqida. Mana shunday to'laqonli 7 bosqichdan iborat bo'lgan kuchli terapevtik amaliy onlayn kursga taklif qilaman. Sizda shu imkoniyat bor. Hozir qayerda turib mana eshitayotganingizdan qat'iy nazar, chet eldamisiz? O'zbekistondamisiz? Yoshmisiz? Yoshingiz kattami? Jinsingiz, o'qiganingiz, ma'lumotingiz, oilaviy sharoitingizdan qat'iy nazar. Shunday imkoniyat borki, o'zligingizni anglash imkoniyati bor. O'zingizga qaytish imkoniyati bor va men sizga mana shu imkoniyatdan foydalanishni tilab qolaman. Niyatim xolis edi. O'zim kechirganlarim, o'zim tushunganlarim, anglaganlarim, o'zgartira olganlarim va buni natijasini ko'rganligim uchun, guvohi bo'lganligim uchun sizlar bilan bo'lishgim keldi. Puls loyihasida ko'rishguncha deb qolaman. Sog' salomat bo'ling.